menga yarim muhtodaysiz qizim. Qancha tutadi? Maqsadsiz, iloji bor sizga Menga maqsad naqd ko'rinishdan yoki ta'minotchiga o'tkazib bersa ham naqd ko'rinish. naqd ko'rinishga MCJlarga hozirgi kunda asosan foydalangan mahalla tadbirkor pasportimiz bor. Maksimum miqdori 60 milliongacha. MCJlarga agar ta'sislari rahbar ayol kishi bo'lsa 24% ga, foizdan erkak kishi bo'lsa 25% gacha 36 oy muddatgacha beriladi. 60 million so'm maksimum miqdori. Asosiy hisob raqami bizning bankda bo'lishi kerak. Hisob raqamiga tashlab beriladi. Chek daftar orqali naqd pul ko'rishni yechib olib, o'z ehtiyojlari, firmani ehtiyojlari bo'yicha ishlatsangiz bo'ladi. Agar ko'proq ta'minotchi ham ta'minotchidan o'tkazib bera olmasangiz, 312 davlat dasturlari, mahallada tadbirkorlik alohida 300 milliongacha, agar firmani rahbarlari yoki ta'sislaridan kimdir ayol kishi bo'ladigan bo'lsa, ayol tadbirkor pasportlari bor 300 milliongacha. Faqat bitta sharti ular naqd pul ko'rinishda berilmaydi. Biznes plan qilasiz, faqat ta'minotchiga o'tkazib beriladi. 18%. Undan tashqari alohida fermer pasportimiz ham bor. 84 maksimum miqdori 84 oygacha 13 milliardgacha beriladi. Oborotlari to'g'ri kelsa.